Akalar, men hozir poligon kelganman. Poygani rostakasimi bo'ladi. Bu yoqda Zeekr, bu yoqda X gon' give it to you. Fuck, wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop up, stainless steel. Hozir Cadillac bilan Zeekrni poygasi bo'lyaptimi shunda? Cho'chimang, cho'chimang. Gapga javob beramiz. Mana odamni olib keldim, chempionni. Xo'p, aka, poyga qanaqa bo'ladi? Sharti shu, 60 metrga borib qaytish bo'ladi. Lekin shuni biling, yutqizib qo'ysa shunaqa sharmanda bo'lasiz. Endi bu yog'i xayol. Ko'ramiz akalar. Aka, 3 ta signalga o'ynaymiz. Tayyormisiz? Nima bo'ldi, Amirxon aka, tinchlikmi? Ha, tomir tortishib qoldi. Ushlab qoldimi? Ha, sport bo'lib turadigan narsa endi hali. Nima qilamiz hozir? Bitta o'ynaymiz. Bordigi faqat. Oyog'iga qarash kerak lekin aka birinchi bo'lib. Endi normal. Yana bitta o'ynab yuboramiz. Tusholisizmi? Ha, Sizga qiyin bo'lmasa, mashinada orqama chosib o'ynayman aka. bo'ldi, bo'ladi, o'ynaymiz. Bo'ldi, aka. Aka, normalnimi? Go'mi aka? Ketdi. Oxirgicha bosyapman. Yutqizib qo'ydi-yu Zeekrjon. Normal nima aka oyoq? Oyoq ketdi. Yutdingiz, tabriklayman. Sardor aka bunaqa bo'lishini xohlamadim aka, to'g'ri. Endi biz ham kutmaganda haqiqatan oyoqlari tomir tortib qoldi. O'zi emasda aka, orqa mijozi ham bor-u. Do'stlik g'alaba qozondi. Do'stlik g'alaba qozondi, lekin hammaga ham oson emas. Kim shunaqa hozir negativ bo'ladi kommentariyada? Kim qanaqa yugurishni xohlasa, misol uchun orqamachonmi, oldimachonmi bitta o'zi uchun hamma ehtiyot choralarini qilgan holatda bitta yugurib ko'rishsin. Xullas akalar, mehr ko'zi dil xirali bo'lmasa, qandoq bor shundoq oldi. Hech qanaqa maxinasi, baxinasi bo'lgani yo'q. Prosta shuncha mehnatga bitta like.